Yo'l shoshma shosharlikni hech bir xatoni kechirmaydi. Rul boshqaruvida bo'lgan vaqtda esa hamisha sergak va xushyor bo'lmoqlik darkor. Aks holda ayanchli yo'l transport hodisasi yuzaga kelishi hech gap emas. Afsuski, Surxondaryo viloyatida haydovchi rul boshqaruvida bo'la turib spirtli ichimlik iste'mol qilishi oqibatida ayanchli yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Mavzuni muxbirimiz Abrorbek Mamarahimov davom ettiradi. Afsuski, so'nggi kunlarda Surxondaryo viloyatida yo'l transport hodisalari sezilarli darajada ko'paydi. Ana shulardan biri esa Termiz tumanining Gulbahor mahallasida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasidir. Ushbu yo'l transport hodisasida Nexia 3 avtomashina haydovchisi spirtli ichimlik iste'mol qilganligi bois jarlikka ag'darilib ketgan va natijada yo'lovchi sifatida harakatlanib kelayotgan ayol bevaqt bu yorug' olamni tark etgan. Qolgan yo'lovchilar hamda haydovchi esa shifoxonaga yotqizilgan. Dastlabki surishtiruv natijalariga ko'ra, Nexia 3 avtomashinasi harakatlanish vaqtida tezlikni oshirganligi va boshqaruvni yo'qotib, yo'lning o'ng tomoni yo'ldan tashqari qismiga chiqib ketib, ag'darilishi natijasida sodir bo'lgan. Afsuski, yo'lda o'sha harakatlanish davomida tezlik me'yorlariga amal qilmaganligi sababli va ehtiyotsizlik oqibatida yo'l transport hodisasi sodir bo'lyapti. Natijada avtomashina salonida bo'lgan bir nafar 2003-yilda tug'ilgan ayol voqea joyida vafot etyapti. Yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan joyda haydovchi va transport vositasining egasi tan jarohatlari natijasida tuman shifoxonasiga yotqizilyapti. Bundan tashqari avtomashina salonida bo'lgan 2 nafar ayol va 1 nafar voyaga yetmagan fuqaroning sog'lig'i qoniqarli. Ha, lavhamiz davomida ko'rib guvohi bo'lganingizdek, birgina shoshma-shosharlik yoki bo'lmasa me'yordan oshirilgan tezlik sabab bir inson bevaqt bu yorug' olamni tark etdi. Abror Mamarahimov, Otabek Ashurov, Ovoz informatsion dasturi uchun.